savdogarlar <chat> ustozi firibgarlik insonni harob qiladi albatta to bir qavm o'zlarini o'zgartirmagunlaricha Alloh ularning holini o'zgartirmas Ra'd surasi 11 oyat ustozimiz shu oyatni doimo takrorlab bizlarga eslatib turardi o'g'lonlarim yodingizda bo'lsin fikringiz o'zgarmaguncha hayotingiz o'zgarmaydi o'zingizni Öz o'zgartirmaguningizcha alloh ham sizlarni o'zgartirmaydi biz oldinlari insonni o'zgalar o'zgartiradi ustoz tarbiyalab qo'ya qoladi degan fikrlar bilan yasharkanmiz aslida inson avvalo o'zgarishga o'zi qaror qilishi va ustozga borishi kerak ekan aks holda hech kim insonni o'zgartirib qo'ya olmas ekan hozir orada bir voqeani aytib o'tishni lozim topdim biz ham bu voqeaga ozgina aloqadormiz tijoratni ilk boshlagan vaqtimiz bir firibgar haqida eshitdik u odamlardan qarz olar muddati kelganida boshqadan qarz olib yopar ish kasodga uchraganini aytib to'lovni yillar ortga surardi ba'zi puldorlar bilan muzoraba qilar va sheriklikni buzib suvdan quruq chiqardi muzoraba sharti shuki savdo kasodga uchrasa pul bergan foydadan quruq qoladi xolos chunki savdogarni u'quvsizligi uchun pul beruvchi javobgar emas tabiiy ofat sababli mahsulot yoki pul halok bo'lsa shundagina puldor puligi ham kuyib qoladi u boshqa shaharlardagi boylarning qiziga uylanish uchun sovchi qo'yar va to'ygacha boydan pul olib yeb ketardi aksar buzg'unchiligini xorazmda emas boshqa shaharlarda qilardi o'sha paytlarda tuya ayniqsa qizil tuya haqiqiy obro' edi u mana shundan ham ustuvonlik bilan foydalangan qizil tuya savdosi sultonlik tasarrufidagi ish edi u odamlarga arzonroq narxlarda qizil tuya olib bermoqchi bo'lgan sultonning amaldorlari bilan kelishib ishni boshlagan ular firibgarlik yo'lida birlashgan va natijada tuya sotish yakka hokimlikka aylangan u odamlardan pul yig'ib olib avval boshida tuyalarni yetkazib bergan ammo oxirida tuya tanqisligini amaldorlar pora bermasa sotmasligini ayta boshlagan va odamlardan tuya narxidan ziyodroq pul olgan amaldorlarga ham bir qismini doimiy yetkazib turgan sulton ularning ishini bilib qolgach tuya sotuvini erkinlashtirishga buyruq berdi va ve boshqa tuya sotuvchilarni ham mamlakatga jalb qildi ammo firibgar va xudo bexabar amaldorlar dastidan tuya narxi o'sha ko'tarilgani bilan qaytib tushmadi odamlar ijaraga tuya olib minadigan ayni tuya kerak bo'lganida ijarachilar ham narxni ko'proq so'raydigan bo'lib qoldi vaziyat shunday keldiki endi amaldorlardan tanishi borlar ko'plab tuyalarni navbatsiz sotib oladigan va ikki barovar narxida xalqqa pullaydigan bo'ldi aytgancha firibgarning ismi qoplon edi ishlarimiz ayni avjida bo'lgan pallada oldimizga kelib sheriklik taklif qilgan abdulloh bilan biroz suhbatlashgandi ismim qoplon katta savdogarman amaldorlarning yarmi men bilan tanish chegaradan mol olib kirish muammo emas otam ham savdogar o'tgan sizlar bilan savdoda sheriklik qilmoqchiman aytishlaricha bozorda eng arzon bahoda sifatli gazlama va mo'yna sotayotgan ekansizlar ismim abdulloh otam qul edi o'zim ilm tolibiman savdo qilayotganimiz rost ammo hozircha sherikka ehtiyojimiz yo'q xato qilyapsizlar katta savdogarlar men bilan ish boshlagach savdolari mislsiz kengaygan boshqozining o'g'li soqchiboshining jiyani vazirning kuyovi g'azna boshining o'zi barchasi men bilan hamkor ular bilan katta ishlarni amalga oshiryapmiz zarurat tug'ilsa sizlar bilan ishlaymiz omon bo'ling abdulloh o'rnidan turib uni kuzatib qo'ydi keyin menga u haqida gapirdi abdusalom agar uni to'xtatib qolmasak kelajakda ulkan falokatlar olib keladi qozidan foyda yo'q sultonga yetkazishimiz kerak chunki u yaqinda taxtga keldi xalq dardini eshitadi lekin o'zimiz unga yetolmaymiz yetkazishmaydi boshqa ta'siri katta insonlar orqali vaziyatni bildiramiz shu orada bir oycha vaqt o'tdi bir kuni qozi odam jo'natib asossiz ravishda ishlarimizni tekshirishni boshladi jarima ham soldi shu tariqa sergak tortdik qoplon bilan hamkorlik qilishga rozi bo'ldik uning bizni chuv tushirib ketishini hisobga olib makkadagi tanishlari bilan bir ishni kelishib oldik makka hokimi orqali sultonga xat jo'natdik nihoyat uni zindonga qamashdi ishlari ochilib qozi vazir soqchi soqchiboshi va boshqalar amalidan ayrildi ayrimlari qochib ketdi siz shunchalik oson bo'ldimi deb o'ylayotgandirsiz taassurotingiz to'liq bo'lishi uchun g'azna boshi aralashuvi bilan mamlakatda sudxo'rlik avj olib ketganini ham aytmasam bo'lmas mamlakatda ribo sudxo'rlikning avj olishiga bozorda islomni bilmagan savdogarlarning ko'payib ketgani va poraxo'rlik avj olgani ham sabab bo'ldi yashirin tarzda rivojlana boshladi dinni tushunmagan odam foizga aralashib qolishi aniq shunday qilib g'aznaboshi savdogarlarga foizga qarz bera boshladi o'zi emas qarindoshlari orqali oshkora emas yashirin natijada baraka qocha boshladi xullas ularning ishlarida qoplon katta ko'makchi bo'ldi u odamlarni riboga o'rgatdi riboni muomalaga kiritgan yahudiylar va nasorolar endi oshkora ish olib bora boshladi yangi sulton ishlarni tartibga solishni boshladi ammo endi riboni to'xtatib bo'lmasdi chunki ribo rasmiy tus olgan puldorlar uyushib ribo uyushmasini tuzgan va g'azna ularni qo'llab turgandi bugungi banklar lombardlar muallifdan shunday bo'lsada sultonning aralashuvi bilan firibgarlarning faoliyati to'xtatildi qoplon va amaldorlardan aziyat chekkan xalqning pullari sekin asta egalariga qaytarildi qoplon tavba qilmagani uchun qatl etildi rostdan ham inson o'zini o'zgartirmasa odamlarning qo'lidan hech narsa kelmas ekan so'roq jarayonidan qiziq bir voqea yuz berdi amaldorlar va qoplon so'roq qilinyapti da'vogarlar ko'p shunda g'aznaboshi va qoplon da'vogarlar bilan muzokaraga kirishmoqchi bo'ldi agar sizlar shikoyatlaringizni qaytib olmasangiz bizni zindonga tiqishsa ikki dunyoda ham pullaringizni qaytarib ololmaysiz deyishdi ular pulimizni sulton olib beradi shikoyatlarimizni qaytarib olmaymiz deyishdi puli kuyganlar xullas o'rtada ancha tortishuv bo'ldi eng achinarlisi xalqning ko'ksidagi dardi alami ezilgani soqchiyu jangchilarning dastidan qo'rqib qolgani bir jabr diydaning aytganlarida yaqqol isbotini topdi u qozi huzurida shunday dedi mayli shikoyatimizni qaytib olamiz ularning qutulib qolishi uchun tovon puli ham yig'aylik agar shunday qilmasak ular tez orada zindondan chiqib oddiy xalqni battar ezadi mening hech kimim yo'q farzandlarim ayolim vafot etdi bu gaplarni aytishimdan murod bir safar qo'riqchilar boshlig'ining ustidan arz qilgandik avvalgi arzni ko'rib chiqishdi keyin biroz tinchlandi ammo bir oyga qolmay shikoyat qilganlar urug' aymog'i bilan zug'umga uchradi ko'pi qatl qilindi ko'pi zindonband qilindi afsuski o'sha begunoh o'ldirilganlar ichida ikki o'g'lim ham bor edi ayolim farzand dog'iga chidolmay olamdan o'tdi qozining oldida shu gaplarni aytib qolmasam bilmadim haqiqatni sultonga qanday yetkazaman